Berasizmi, siz hiydab o'tiraverasizmi? Bizni chipil chipil bank tanlab adashmagansiz. Mana mashina olaman, kira qilaman deyapsiz. Aldamasdan 10 o'rnida kreditlaringizni topshiring, xo'pmi? Bo'ldi aka, xavotir olmang. Kira kredit, kira kredit, kira kredit сразу beriladi. Aka, yetib keldik, sizda 53 ming bo'ladi. 3 mingini bermay qo'yaverasiz. Odamlar yaxshilik qoladi. Aha, mana aka. Enangni yeri qoladimi? Sendan yaxshilik qoladi, bankka nima qoladi? Siz ham sumalanmay 3 mingni bering tezroq, ya. To'g'riga hayda, tezroq ishlashing kerak. Oyog'imisiz? Xohlagan joyingizdan chiqib kelasiz. E, ana bitta sigaret olib, mana shu miyamni dam oltirib, sekin taksi qilaman-da. Aka, bir pachka sigaret berib yuboring. Big'illatib qo'yma. Kreditni bor odam sigaret sotib olib chekadim. Jinnimisan? Ya, aka, bermay qo'yish. Aka, bitta dona sigaret bormi so'rab chekishga? Sigaretimda nos bor. Ya, bos, Mo'minnikimi? Mo'minniki bering aka. Mana shuni bir hafta ketadi. Nos chekib ketdik, kira qilib. Rahmat aka. Yo'q, mas jononni tekinga bo'lsa ham olib ketaman. Ha, onasini emsa pulga olib ketaman. E, tualetda o'tirsam ham chiqib kelaverasizmi? Uncha asabiylashing. Sen hali bo'yningda o'lguningcha to'laydigan krediting bor. Undan ko'ra mana Anjandan chiqayotgan raya suvlarini ichsang, tabiiy, nokli anorlisi bor. Ma, asabingni big'illatib qoldi. Hayda. Ha, ishlayman deb umrim o'tib ketyapti. Dam olaylik undan ko'ra, ha? Aka, qayerga ketyapsiz? Dam olib keling. Undan ko'ra заправка мойка qilib qo'yib, bugun ham tayyorli ishlaganingiz yo'q, ertaga ertalab ishga chiqamiz. Ha, men ham dam olishim kerak. Ha, aytdi 100 mingga мойка qilib beradi. 100 mingga мойка? O'zing мойка qilasan. Ma, krediti bor odam мойка qiladimi? Yuv buni. Yuv buni, yuv. Ma, basharangga qo'shib yuborma. Kredit olmay o'rgan. Yuv. Cutie, cutie.